xalqımız tilida pest deb ataladi. Meditsina terminida bu so'zni ishlatmaymiz, vitiligo deb ataymiz. Elementar stress holatlaridan keyin kelib chiqadigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Rang beruvchi hujayra ishlamay qoladi. Mana mashu bu agressiv lecheniyaga kiradi. Vitiligo kasalligi yuqmaydi. Nasldan naslga o'tadi. Bu ham bola uchun juda katta stress hisoblanadi. Bizani lazerlar bu kosmetologik lazer hisoblanadi. Zarar tomoni yo'q. Vitiligo kasalligi oqdog'lar kasalligi deb ataladi. Xalqimiz tilida pest deb ataladi. Lekin bizani domlalarimiz, ustozlarimiz bu juda xunuk so'z bo'lgan uchun biz meditsina terminida bu so'zni ishlatmaymiz, vitiligo deb ataymiz. Vitiligo kasalligini kelib chiqish sabablari tug'ma va ortirilgan bo'ladi. Tug'ma bu genetik avloddan avlodga o'tadi, ortirilgani esa bir qanaqadir sabablar natijasida, masalan, endokrin tizimda o'zgarish, ichki organlar tizimida o'zgarish, elementar stress holatlaridan keyin kelib chiqadigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Vitiligo kasalligi o'zi kelib chiqishi nazariyasi autoimmun nazariya deyiladi. Bu autoimmun nazariya degani endi xalq tilida tushuntirsam, qanaqadir bir stress holatida immun sistemada immunitetimiz bizani masalan mikroorganizmlarga qarshi ishlamaydi-da, shu rang beruvchi hujayralarga qarshi ishlashni boshlaydi. Shuni hisobida shu terimizda o'choqli dog'lar paydo bo'ladi. Birinchi bu kichkina mayda oq dog'lar bo'ladi, keyin bu kattalashib, bir-biri bilan qo'shilishib, katta o'choqlarni egallash mumkin. Oq dog'lar, o'choqlar paydo bo'lganda shu mana shu o'choqda rang beruvchi hujayra ishlamay qoladi. Mana shu hisobida terimizda oq dog'lar paydo bo'ladi. Endi kattalashishining sababi bir xil bemorlarimizda obostreniya vaqti deyiladi, kasallikni zo'rayish davri, masalan, terida qichishish paydo bo'ladi. Mana shu terida qichishish paydo bo'lishi natijasida fenomen Kobnera deyiladi. Teri qichishadi, bemor uni qichiydi, shuni hisobida bu kengayishni boshlaydi. Bu birinchi nazariya. İkinci nazari yana kasallikni avjiga olayotgan paytda bizda ko'p bemorlar bir-biridan eshitib, quyoshda to'planishadi. Bu mumkin emas, bu agressiv lecheniyaga kiradi. To'g'ridan-to'g'ri quyosh nurlari shu dog'larni kengayib ketishiga sababchi ham bo'ladi. Vitiligo kasalligi yuqmaydi. O'zi bu savol ko'pincha bemorlar tomonidan berib o'tiladi. Teri kasalliklari yuqadimi? Yo'q, teri kasalliklari yuqmaydi. Faqat zamburug' kasalliklari yuqadi. Nasldan naslga o'tadi. Lekin hozir juda ko'p naslida yo'qlarda ham vitiligo kasalligi kuzatilmoqda. Bunga sabab shu psixoemotsional holatlar, tabiatda bo'layotgan o'zgarishlar, ovqatlanish tarzi, mashular ham bir sabab bo'ladi. Yosh bolalarda ota-ona sob kelgandan keyin bu yosh bola-ku qanaqa bunda stress bo'lishi mumkin deyishadi. Yosh bolada stress holati kuchli qo'rquv ham yosh bolaga stress deb hisoblanadi. Er-xotin orasida har xil mojarolar, bu ham bola uchun juda katta stress hisoblanadi va shuning natijasida kasallik kelib chiqishi ham mumkin. Shu 10 yillar davomida oladigan bo'lsak, vitiligo kasalligi sal davolanish qiyinroq edi. Hozir mana shu har xil zamonaviy lazerlar, dori vositalar, meditsina rivojlanishi natijasida bemorlarda juda yaxshi natija kuzatilmoqda. Teri kasalliklari, ayniqsa shu vitiligo, bu psixosomatik kasallik hisoblanadi. Masalan, bemor keldi, menga ishonch paydo bo'ldi. Bemor bilan vrachchi o'rtasida qanaqadir kontakt bo'lgandan keyin mana shu ham davolashni bitta yo'li bu ham. Shu bemorda yaxshi o'zgarish bo'ladi. Bir xil bemorlarimiz bor, o'zgarish ko'rib tursa ham o'zgarish bo'lmayapti deydi. Bir xil bemorlarimiz bor, shu oq dog'ga kichkinagina qora nuqta tushsa, shunaqa xursand bo'lishadi. Bu mana shunaqa bemorlarda juda tez yaxshi o'zgarish bo'ladi. Hozirgi paytda meditsina rivojlanib, lazer
la yordamida davolanish rivojlanishi natijasida aynan shu vitiligo kasalligida yaxshi o'zgarishlar kuzatilmoqda. Lazer bilan birga biz birgalikda dori vositalari bilan davolaymiz. Bizani klinikamizda Italiyada ishlab chiqarilgan Deka lazeri, bu eksimer lazer, shu lazer yordamida vitiligo kasalliklari, o'choqli alopetsiya, psoriaz, atopik dermatit, neurodermit, ekzema kasalliklari kabi kasalliklar davolanib borilmoqda. Bu bosqichma-bosqich davolanish hisoblanadi. 10 kundan keyin bemorni biz uyiga yuboramiz, qo'lga tavsiya berib, 2-3 oy davomida yana qaytadan davolanishga kelish kerak bo'ladi. Hammaga individual yo'nalishda qaraladi. Bizani lazerlar bu kosmetologik lazer hisoblanadi. Zarar tomoni yo'q. Yuqorida aytib o'tgandek, melanocitlar hujayralar ishlamay qoladi, mana mashhur hujayralarni ishlab berishiga yordam beradi. Asosan shu vitiligo kasalligini biz medikamentoz hamda lazer yordamida davolaymiz. Chunki kasallik kelib chiqishi sababi, masalan, endokrin tizimidagi o'zgarish u ham davolaniladi. Jigar tomonidan qanaqadir o'zgarish bo'lsa, u ham davolaniladi. O'shanga birgalikda medikamentoz davo bilan birgalikda lazer proseduralari olib boriladi. Hurmatli ayollar, erkaklar, kimda shunaqa dog'lar paydo bo'lgan bo'lsa, tushkunlikka tushmasdan to'g'ridan-to'g'ri bizga dermatologlarga murojaat qilsangiz, qo'limizdan kelganicha yordam berib, bu kasallikni bartaraf etishga harakat qilamiz. Salomat bo'linglar.